Respublika kasaba uyushmalari federatsiyasi ham O'zbekiston prezidentining aholining kam ta'minlangan qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq yurtimizning barcha hududlarida aynan kam ta'minlangan xonadonlarni o'rganib, ularga beg'araz yordam ko'rsatish bo'yicha hududiy manzilli dasturlar ishlab chiqqan. Shunga ko'ra, bu toifadagi oilalarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli hamda maishiy sharoitlarini yaxshilash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Alohida e'tirof etish o'rinli. Joriy yilning avgust-sentyabr oylarida kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan tuzilgan ishchi guruh Jizzax viloyat hokimligi bilan hamkorlikda hududdagi ayrim qiyin ahvolda qolgan xonadon egalarining ijtimoiy ahvolini tiklash borasida qator ko'mak ko'rsatish ishlari amalga oshirildi. Viloyatning barcha tumanlari va Jizzax shahridagi jami 1443 ta ehtiyojmand xonadon egalariga maishiy texnika buyumlari bayram sovg'asi sifatida tantanali topshirildi. Zafarobod tumani Mustaqillik ko'chasi 8-chi uyda yashovchi Farhod Usmonov 4 nafar farzandning otasi. Davlatimiz ko'magi bilan Farhod Usmonovga tibbiy ko'mak ko'rsatilib, uning yuragi operatsiya qilindi. Shu yil 2017 yil 30 oktyabr kuni operatsiya qilishdi. Operatsiya shu muvaffaqiyatli chiqdi. O'zimni hozir operatsiyadan keyin oldingi bayonot charchaq holatlari yo'q. O'zimni yaxshi his qilyapman. Endilikda Farhod akaning salomatligi shifokorlarning doimiy nazoratida. Bayram oldidan u kishiga zarur bo'ladigan dori-darmon vositalari keltirib berildi. Viloyatda xuddi shunday 78 nafar fuqarolarga tibbiy yordam va kerakli dori vositalari tarqatildi. Bundan tashqari viloyatda yordamga muhtojligi aniqlangan 130 ta xonadon egalariga yashab turgan uylarini to'liq ta'mirlab berish uchun 10 million so'mdan mablag' ajratilib, yashash sharoitlari yaxshilanmoqda. Zafarobod tumanining Pistalikent shaharcha fuqarolar yig'inida yashovchi Bahodir Karimovning turmush o'rtog'i 3-chi guruh nogironi, 2 nafar voyaga yetmagan farzandi borligi inobatga olinib, u kishining uyi ham homiylik ko'magi bilan to'liq ta'mirlanmoqda. Inson manfaati har narsadan ulug'. Buni aholining moddiy sharoitini yanada yaxshilash maqsadida viloyatdagi 550 ta ishlovchisi bor oilalarga imtiyoz asosida 4% kredit mablag'lari ajratib berilganligida ham ko'rishimiz mumkin. Navoiy viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmasi kengashi ham bu xayrli tadbirlardan chetda qolayotgani yo'q. Viloyatda davlatimiz rahbarining 2017 yil 12 sentyabrdagi aholining kam ta'minlangan qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida dastur ishlab chiqildi. Unga ko'ra, federatsiya tomonidan ishchi guruhi tuzilib, viloyatning barcha hududlarida kam ta'minlangan oilalarning ijtimoiy-maishiy ahvoli o'rganildi. Shunga asosan ular uy-joy va maishiy texnika vositalari bilan ta'minlanmoqda. Shu bilan birgalikda yashash joylari ta'mirlab berilyapti. Tibbiy yordamga muhtojlarga amaliy ko'mak ko'rsatilib, dori-darmon vositalari ham beminnat tarqatilyapti. Ana shunday xayrli tadbirlardan biri Qiziltepa, Koni, Mehnav, Bahor va Xatirchi tumanlarida ham o'tkazildi. Bu esa mamlakatimiz miqyosida aholining ijtimoiy himoyata talab qatlamlariga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibor va uning amaliy natijasidan oddiy odamlar, chekka hududlarda istiqomat qilayotgan oilalar bahramand bo'layotganidan dalolat beradi. Qiziltepa tumanida o'tkazilgan Mehr-saxovat bayrami ham mehnatga loyiqatlilik darajasi cheklangan moddiy ko'makka muhtoj 110 nafar yurtdoshlarimizning ko'nglini tog'dek yuksaltirdi. Ta'kidlab o'tish joiz, xayriya tadbirlari davomida viloyat bo'yicha 20 ta oilani uy-joy bilan ta'minlash, 1110 ta oilaga maishiy texnik jihozlar olib berish, 60 ta oilaning tibbiy yordamga muhtoj a'zolari salomatligini tiklash va 100 ta xonadonni joriy ta'mirlash belgilab olingan. Siz ko'rib turgan ushbu tasvirlar Nobahor tumanidagi ana shunday tadbirlardan olingan. Unda so'z olganlar tomonidan ham bugun har bir fuqaro prezident e'tiborida degan ezgu g'oya jamiyatimizda mehr-oqibat, odamiylik, ezgulik kabi fazilatlarni yanada kuchaytirishi bilan birga barcha savob ishlarga undayotgani ta'kidlandi. O'tkir Osarov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan.